Bu uyumuz sizlarga aniq yoqadi deb o'ylayman, chunki bu uyimizni uy egalari o'zligi uchun qurishgan ekan, sotish uchun qurilmagan. Har bir nuqtasiga alohida mehr berib qurilgan uy. Sergeli tumani Xonobod Sultonobod ko'chasida joylashgan. Orientirimiz metroni 11-chi va 12-chi bekatlari oralig'ida bo'ldi. Uyimiz 2,5 sotix, 6 xona va 1 holdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvurishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvurish darvoza xonamizda joylashgan. Bitta katta mashina bemalol sig'adi. Darvoza xonamizni ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda umivalnik, uni yonida bo'lsa hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Hovlimizning o'rtasida bo'lsa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan. Binoyimiz ko'rib turganingizdek 2 qavat 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga Leonardo suvog'i ishlatilgan. Hammamizga nasib qilsa mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Tom qismimiz ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bu odam bo'lsa podvalga tushiladi. Bitta xonamizni, ya'ni zalimizni tegini o'zi podvaldan iborat. Uy egalari tomonidan mana shu podvalimizga Lexandan naves qilib beriladi. Hovlimizni bu yo burchidan ham ko'rinishi. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga 2 kolodets qilingan. Uyimizning oshxonasi va sanuzellariga alohida qilingan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda katta hovlimiz joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat hov yoki koridor orqali kiriladi. Bu yerdan bo'lsa 2-chi qavatga chiqsa bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda zalimiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi hovliga qaragan. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishi abo'ylar yopishtirilgan. Deyarli hamma xonalarimizda dekorativni suvoqni ko'rishingizlar mumkin. Uyimizning stroyni mebellari, ya'ni oshxona mebellari qoladi. Qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa, kelishilgan holda qoldiriladi. Uyimizning hamma xonalariga sifatli, chiroyli shpondan yasalgan eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Sanuzelimizda kafellarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Videoyimiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzellarimizdagi kafel ishlatilgan. Binoyimizda to'liq iliq pol qilingan. Bu xonamizning o'zini sanuzeli bor. Bu sanuzelimizdagi ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu sanuzelimizda ham kafellarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham dekorativni suvoq ishlatilgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek yashash uchun tayyor. Binoyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, uyimizning stroyni mebellari, ya'ni oshxona mebellari qoladi. Qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Hamma xonalarimizga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, keng va balon qilib planirovka qilingan. Aynan mana shu xonamizdan orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Bu yerda orqa hovlimizda joylashgan. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Joy egalari tomonidan mana shu chap tomonimizga yozgi oshxona qurib beriladi.
Uyumizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Hozir endi men sizlarga 2-qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. 2-qavatga chiqib keturishimizni devorida shunaqa rombikli chiroyli oynani ko'rishingiz mumkin. Uyimizda sifatli qurilish mollari ishlatilgan, qavatlarimizni orasiga plita qo'yilgan. 2-qavatga chiqishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. 2-qavatimizdagi xonalarimizlar ham hammasi razdelni faqat koridor orqali kiriladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda 2-qavatimiz uchun zalimiz joylashgan yoki o'zingizlarning xohishingizga qarab bu xonamizni zal qilib foydalansangizlar bo'ladi. 2-qavatda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni ham o'zini alohida sanuzili bor. Bu sanuzilimizga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, 2-qavatimiz uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa, detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizdan balkonga chiqsa bo'ladi. Uyimizning balkoni ham bor. Bemalol manzarani tomosha qilib, kofe ichib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizda ham dekorativni suvoq ishlatilgan. Bu xonamizni ham o'zini alohida sanuzili bor. Juda ham fazli xonadon, hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Uyimizning tashqarisidan ko'rinishi, uyimizning tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning tashqarisiga ham chiroyli qilib zeleniy zona qilingan. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Masjidga va metroga ham yaqin joyda joylashgan. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimiz yangi mahallada joylashgan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Shunaqa chiroyli qurilgan uy qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.